Davom etamiz. Yilning sovuq mavsumi hamma vaqt ham sinovli davr hisoblanadi. Ostonada kuzning so'nggi oyi va kumush qish kutib turibdi. Mavsumning betalofat o'tishi esa ko'rilgan tayyorgarlik jarayoniga bog'liq. Shu kunga qadar mutasaddi tashkilotlar vakillari, sektor rahbarlari ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvlar, sayyor qabullar, joylardagi o'rganishlar bu boradagi mavjud muammolarning bartaraf etilishiga yordam bermoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Poytaxtimizdagi Sergeli tumanida ham uy joylar, ijtimoiy soha obyektlarini qish mavsumiga tayyorlash respublika ishchi guruhi tomonidan o'rganishlar natijasida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Jumladan Sputnik 15 mavzesi Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 121-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. 1978-yilda foydalanishga topshirilgan bolalar bog'chasi 360 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bino ta'mirtalab holatda edi. O'rganishlardan so'ng bu yerda kapital ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Hozirda bu yerda 120 o'rinli qo'shimcha bino va umumiy ovqatlanish bo'limi ham barpo etilmoqda. Bu uchun 9 milliard 35 million so'm mablag' yo'naltiriladi va qurilish ishlarini 2021-yilning mart oyida yakunlash rejalashtirilgan. Tumandagi No'g'ayqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 267-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi 2007-yilda foydalanishga topshirilgan bo'lib, 670 o'ringa mo'ljallangan edi. Bugun kun kelib, o'quvchilar sonini oshib borishi natijasida maktab hududida qo'shimcha 360 o'ringa mo'ljallangan yangi bino qad rostlamoqda. Bu binoning qurilish ishlarini joriy yil oxiriga qadar yakunlash rejalashtirilgan. Bundan tashqari 7-chi mavzeda joylashgan ko'p qavatli binolarda isitish tizimini yangilash hamda liftlarni ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilyapti. O'rganishlardan so'ng 1-chi sektor hududidagi Choshtepa mahallasi, Choshtepa 11-tor ko'chasidagi xonadonlar kanalizatsiya tarmog'iga ulanmoqda. Ayni paytda 450 metr tarmoq tortilishi bilan aholining eng katta muammolaridan biri hal qilindi. 2-chi sektordagi Daryo bo'yi mahallasida Saxovat va ko'mak bog'i ochildi. Bu bog' mahalladagi temir daftariga kirgan 40 ta oilani ish bilan ta'minlashni ko'zda tutadi. Ayni paytda 17770 kvadrat metrni egallagan Saxovat va ko'mak bog'ida 42 ta issiqxona, 7 ta tovuqxona mavjud bo'lib, 12 nafar tadbirkor faoliyat boshlamoqda. Ishchi guruh o'rganishlardan keyin 1-chi sektorga kiruvchi o'zgarish mahalla fuqarolar yig'indagi 29-chi uyda 2016-yildan beri ishlamayotgan lift yangisiga almashtirilmoqda. Mas'ullarning so'zlariga ko'ra, yangi lift tez orada foydalanishga topshiriladi. Tumanning 4-chi sektorida joylashgan Qumariq mahallasidagi 1960-yilda qurilgan 349-sonli bog'chani kapital rekonstruksiya qilish uchun Maktabgacha ta'lim vazirligi 4 milliard 183 million so'm ajratdi. Mazkur mablag' evaziga oldingi bir qavatli bog'cha o'rnida zamonaviy ikki qavatli bino qad rostladi. Shu bilan birga bolalar uchun yangi basseyn ham qurildi. Bino deyarli yangidan jihozlandi. Bu jarayonda ziyokor mahalla fuqarolar yig'indagi 266-chi maktab ham kapital ta'mirdan chiqarildi. 1250 nafar o'quvchi tahsil oladigan ta'lim muassasasi deyarli yangidan barpo qilindi. Zamonaviy asosda jihozlandi. Changib yotgan eski stadion o'rnida sun'iy qoplamali yangi mini futbol maydoni ham barpo etildi. Biroq barcha joyda ham ish bir maromda ketayotgani yo'q. Deylik, Xalqobod mahallasidagi kasb-hunar maktabining tomi yangilanishi kerak. O'rganishlardan so'ng bu masala yo'l xaritasiga kiritilgan edi. Biroq ish unumi juda past. Maktab direktorini topa olmadik. Direktorning xo'jalik ishlari bo'yicha muavini esa bu ishlar qachon yakunlanishini ham, tom yopish ishlariga qancha mablag' yo'naltirilganligini ham bilmasligini aytdi. Ostonada esa qish eshik qoqib turibdi. Bektemir tumani 4-chi sektordagi Oltin topgan mahallasida joylashgan 19-chi A uyning tomi qariyb 10 yildan buyon ta'mir ko'rmagan ekan. O'rganishlardan so'ng bu muammo hal qilindi. Ayni paytda uyning tomiga poliizol qoplamasi yotqizilmoqda. Yong'inga qarshi kurashda yerosti suv quduqlari nihoyatda muhim ahamiyatga ega. Shu bois Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari 1-chi sektor hududidagi Majnuntol mahallasidagi har bir ko'chani qadamma-qadam tekshirib, 27 ta yerosti suv quduqini yangiladi. O'rganishlar davomida mazkur mahallaning Rohat 2 ko'chasida joylashgan gaz taqsimlash punkti nosoz, xavfsizlik talablariga javob bermasligi aniqlandi. Atrofni qamrab olgan yoqimsiz hidni 4-5 metr naridan ham bilish mumkin edi. Hozirda gaz taqsimlash punkti kapital ta'mirlanib, yon atrof sim to'siq bilan o'raldi.
Katariq kanalining 3-sektor hududiga kiruvchi Husayn Bayqaro mahallasidan oqib o'tuvchi qismi sohildagi 4 gektar yer qarovsiz qolgani aniqlangach, bu muammo ham hal qilindi. Endi bu joy nafaqat obodonlashtirildi, balki tumanni ko'kalamzorlashtirish manbayiga, ko'chatzorga aylantirildi. Temur daftariga kiritilgan G'aybulla Nazarov tuman obodonlashtirish boshqarmasiga ishga qabul qilinib, mazkur joyga mas'ul etib belgilandi. Shu bilan uning oilasi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar ro'yxatidan chiqarildi. Hozirda G'aybulla Nazarov Yangi Qarag'ay, Kashtan, Joka ko'chatlarini ekib parvarishlamoqda. Kelajakda bu joy mo'jaz xiyobonga ham aylantiriladi. Respublika ishchi guruhining avvalgi o'rganishlarida Bektemir tumani 4-sektordagi 570-bog'cha ta'mirtalab holga kelib qolgani aniqlangan edi. Bu muammo sektorning yo'l xaritasiga va tegishli dasturlarga kiritilgach, mahalliy byudjetdan qariyb 1 milliard so'm mablag' ajratilgan. Biroq bog'chada kapital ta'mirlash ishlari ancha sust kechmoqda. Ishchilar soni kam, yog'ingarchilik kunlari esa yaqinlashmoqda. Ta'mirlash ishlarini tezlashtirish lozim. 3-sektor hududiga kiruvchi Husayn Bayqaro mahallasida joylashgan 573 maktabgacha ta'lim tashkilotining tomi, kanalizatsiya va isitish tizimlari ta'mirlanmoqda. Biroq eskirgan mebellarni, jihozlarni ham yangilash zarur. Mana bu kursichaga takror-takror rang berilaverganligidan bo'yoqlar qotib, betonga aylanib qolgan. Bog'cha hovlisidagi bolalar maydonchasi ham qarovga muhtoj. Respublika ishchi guruhining o'rganishlari davom etmoqda.